Ushbu videoda har kuni jimani qilish tanada qanday o'zgarishlarga sabab bo'lishi haqida suhbatlashamiz. Shunday ekan videoni oxirigacha tomosha qiling. Qiziqarli va foydali bo'lishi aniq. Jimani oddiy va samarali mashqlar qatoriga kirib, u orqali qomatni saqlab turish mumkin. Keling, har kuni jimani qilish qanday o'zgarishlarga sabab bo'lishini ko'rib chiqamiz. Maqsadli mashqlar. Muntazam mashq qilish foydali va samarali ekanligini unutmaslik lozim. Agar qon quyilishi, kam harakatlik va yurak xastaliklarini oldini olish maqsadida bajarishni inobatga olsak, har kuni shug'ullanish foydali bo'ladi. Ammo maqsad mushak hajmini oshirish bo'lsa, u holda tanamiz tezlik bilan yuqori natijalarga erishishga moslashmagan. Shiddatli mashqlardan so'ng mushaklar 48 soatdan ortiq vaqtda qayta tiklanadi. Jimaniyada esa tanaga yuqori darajadagi og'irlik tushmaydi. Shuning uchun uni keyingi kun ham bemalol amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiya ko'pincha jimaniya va o'tirib turishni o'z ichiga oladi. Ushbu mashqlar to'plami qon bosimini oshirish va ko'plab mushaklarni taranglashtirish xususiyatiga ega. Shuning uchun mashqlar ertalabki jismoniy mashqlar sifatida qo'llaniladi. O'tirib turish oyoqning barcha muskullarini, jimaniya esa tananing yuqori qismi muskullarini ishga soladi. Jimaniya uchun mos bo'lgan tana holati planka holatiga mos keladi. Umuman aytganda, agar siz har kuni jimaniya mashqlarini amalga oshirsangiz, sizning qo'l va ko'krak mushaklaringiz odatdagidan ancha kuchli bo'ladi. Jimaniya qon aylanishi va nafas olishning yaxshilanishi uchun muhim hisoblanadi. Siz o'zingizni tetik va sog'lom his qilasiz. Har qanday mashq mushak va bo'g'imlarga ularning vazifalarini eslatadi. Tongda necha marta jimaniya qilish kerak? Jimaniyada mushaklarni toliqtirib qo'ymaslik uchun biroz chegaralangan ma'qul. Agar siz har kuni mashq qilishga qaror qilgan bo'lsangiz, o'zingizni qiynashingiz shart emas. O'zingiz uchun me'yorni aniqlab olish uchun erta tongda imkoningiz boricha mashq qiling. Ushbu miqdorning 60-80% ni olib, uni asta-sekinlik bilan ko'paytiring. Shu orqali o'z me'yoriy miqdoringizni bilib olasiz yoki miqdorlarni yaxlatlab olishingiz mumkin. Masalan, 10 yoki 20 ta mashq qiling. Mashqlardan so'ng sizda ma'lum miqdorda kuch qolishi zarur. Agar jimaniyalardan so'ng toliqmasangiz, oyog'ingizni biroz yuqoriga joylashtiring. Bu holatda bo'g'imlaringiz holatini nazorat qiling. Agar yiqilib qolguncha mashq qilsa nima bo'ladi? Agar siz maksimal holatda jimaniyaga qaror qilgan bo'lsangiz va sizda u kam miqdorni tashkil etmasa, bu quyidagi holatlarni yuzaga keltiradi. Haddan ortiq ozish, qo'llarning doimiy toliqqan holatda bo'lishi, mushaklar tiklanishga ulgurmaydi, tirsaklaringizda og'riq kuzatiladi, bo'g'imlar aziyat chekadi. Bunday holatda siz ikki natijalarga erishishingiz mumkin. Surunkali bo'g'im kasalliklariga duchor bo'lasiz yoki tanangiz mashqlarga moslashib, chidamlilik ortadi. Barchasi tanangizning o'ziga xos xususiyatlariga bog'liq. Jismoniy ko'nikmalaringizni rivojlantirish uchun jimaniya mashqlaridan foydalanasizmi? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.